Diqqat, tezkor xabar! Shavkat Mirziyoyev Toshkentda Valentina Matviyenkoni qabul qildi. Assalomu alaykum, qadrli mehmon. Videodan to'liq xabardor bo'lish uchun videoga layk va подписаться tugmalarini bosib qo'ying. Shavkat Mirziyoyev 7 aprel kuni Parlamentlararo ittifoqning 150 yubiley assambleyasida Rossiya delegatsiyasiga rahbarlik qilayotgan Rossiya Federal Majlisi Federatsiya Kengashi raisi Valentina Matviyenkoni qabul qildi. Prezident matbuot xizmatining ma'lum qilishicha, uchrashuv avvalida davlat rahbari Valentina Matviyenkoni tug'ilgan kuni bilan tabriklab, unga mustahkam sog'liq, baxt-saodat va muvaffaqiyatlar tiladi. Federatsiya Kengashi raisi O'zbekiston yetakchisiga samimiy minnatdorchilik bildirib, Rossiya prezidenti Vladimir Putinning salomi va eng ezgu tilaklarini yetkazdi. O'zbekiston bilan Rossiya o'rtasidagi keng qamrovli strategik sheriklik va ittifoqchilik munosabatlarini yanada mustahkamlash masalalari ko'rib chiqildi. Parlamentlararo aloqalar samarali bo'layotgani yuksak baholandi. Oliy darajada erishilgan kelishuvlar ijrosi ustidan parlament nazorati bo'yicha faol hamkorlikni davom ettirish muhim ekanligi ta'kidlandi. Savdo-iqtisodiy sheriklik sur'atini ta'minlash, sanoat kooperatsiyasi loyihalari va gumanitar almashinuv dasturlarini qo'llab-quvvatlashga alohida e'tibor qaratildi. Markaziy Osiyo tarixida ilk marotaba Toshkent shahrida Parlamentlararo ittifoqning 150 yubiley assambleyasi bo'lib o'tmoqda. 2024 yilning mart oyida Shveytsariyaning Jeneva shahrida Parlamentlararo ittifoq bosh kotibi Martin Chungong va O'zbekiston Oliy Majlis Senati raisi Tanzila Norboyeva o'rtasida PEning 150 yubiley assambleyasini 2025 yil O'zbekistonda o'tkazish to'g'risidagi bitim imzolangandi.